ثلاثة لا تقبل لهم صلاة ولا تسعد لهم إلى السماء حسنة. Üçdə taifə adamını namazı qəbul bulmaydı. Onun yaxşılığı asmandan tepəyə kötərilməkdir. Üç taifəlik. Bunlardan biri egəsindən qaçıb getkən qul. Qul zamanları bolganda egəsinin molası qaçıb getkən qul. Onunki nima qılmasa ekan kötərilməsə ekan asmaydı. Və ikincisi el-mer'atu sahita alayha zawjaha hatta yarda. Eri qazap turgan ayalniki ham shunday ekan. Namazı ham qəbul bulmasa ekan yaxşılığı ham. Eri qazap turgan ayalniki hatta eri razı bo'lguncha. Hatta eri razı bo'lguncha. Va uchinchisi mas odamlik. Namazı ko'tarilmaydi. Al-maqsud bi sahati zawj ala zawjatihi hatta yakuna zawj ala haqq. Eri qazap turgan degandagi narsani ulamolar izoh beryapti. Eri haq bo'lib turib g'azab qilsa ayolga. Eri haq bo'lib turib g'azab qilsa, shu vaqtda ayolning kuni anaqanaqa bo'ladi deyapti. Namoz ko'tarilmaydi, ibodat ko'tarilmaydi, shuna bo'ladi. Eri. Amma idza inkas, inakasa va yakunu az-zawj huwa az-zolim. Lekin eri haq emas. Ayol haq, eri zulm qilib turib unga, ayolga zulm o'tkazib turib, ayoliga nima qilsa, g'azab qilsa, la yadruha bi shay. Hech qanday uni zarari yo'q. Eri narizaman, mindayman, mindayman deb qo'rqita o'rgan bilan nima ekan? Buni ziyoni yo'q ekan-da. Chunki o'zi zolim, o'zi gunohkor. Eri ayolni nima qilib? Ba'zilar shuna bo'ladi. Ikkita narsa bor. Ota zulm qilib turib bolasini qo'rqitadigan yo'l topib olgan, oq qilaman deydi. Mana shu yo'lni tutadi. O'zi bari farzandiga zulm qiladi. Ota ana farzandiga zulm qiladi, nohaq so'kadi, urishadi-da nima qiladi? Farzandi bir narsani aytib tushuntirmoqchi bo'lsa, adajon, ayajon desa, to'xta deydi, gapirma deydi, aqqa varaman deb qo'rqitadi. Bu yo'l botil yo'l, o'tmaydi u yo'l. Bu narsani tashlash kerak. İkincisi erkek kişi ayolunga zulm qilib turib, yana aytadi, "Hozir noriza bo'laman, namozim qabul bo'lmaydi" deb qo'rqitadi. Bu yo'l ham o'tmaydi. Qachon u haq bo'lsangiz, shar'iy narsada bo'lsangiz, dinda bir narsa yoki bir haqqingizda ayolingiz shu haqni ado etmagan bo'lsa, yo farzandingiz bo'lsa, ana shu narsada bo'ladi u. Hamma narsani olib kelib tatbiq qila berishga ham u nima emas. Shuning uchun aytayapti, agar u ayolga zulm qilib turgan bo'lsa, keyin men noriziman desa, uning ziyoni yo'q. Bal innalloh yuthibuha ala sabriha. Lekin ayol shunday ham sabr qilib, eriga rozi bo'la qancha adasi desa, ayolning shu so'zi uchun savob Alloh taolo beradi deydi. Nimaga? Zulmga sabr qilganligi uchun. Zulmga sabr qilganligi uchun ayolga mana shu narsalarni yozadi. Qancha-qancha ayollarimiz, Alloh rozi bo'lsin, qancha-qancha ayollarimiz bunaqa zulmlarning ichida sabr qilib, balasini xonadonini, kelajagini o'ylab yashayotganlari ham bor. Qizlarimiz qancha erlardan yig'lab keladi qizlar. Ona, ota bechora aytadi, "Qizim, mayli sabr qil, yashayver, boraver endi" deb yuboradi. Oldi yasa. Qancha-qancha erkaklar bor, nodon erkaklar faqat ayolga qo'l ko'tarishni biladi. Uradi, doppaslaydi ana. Xo'p, va in kana huwa azlam, fala ta'tihi hatta tardihi. Fa in qabila minha fa biha wa ni'ma. Agar erkak zulm qilib turgan bo'lsa deydi payg'ambar aleyhissalom aytibdi. Erkak ayolga zulm qilib tursa, shunda ham ayol kelib rozi bo'la qoling adasi deb so'rasa, roziligini. Agar eri mayli rozi bo'ldim, o'z zulm qilib yotibdi o'zi. Mayli rozi bo'ldim desa, u qanday ham yaxshi deydi. Alloh taolo uzrini qabul qiladi deydi. Agar va aflaja hujjata, qiyomat kunining hujjatini, ayolning hujjatini uzri qabul, hujjati Allohning huzurida hujjati kuchlik bo'ladi deydi. Subhanalloh, erkak va ayolning ham qiyomatda o'rtasida bo'lib o'tgan narsalarda hukm yurgizilar ekan. Nima uchun eringni bunday, nima sen bunga bunday zulm qilding? Erkak ayolning orasida hukm adolat bilan yurilsa, begona odamlarga qiyomat kuni qanday javoblar beramiz? Begonalarga. Aytadi, hujjat kuchlik bo'l. Fala ifma alayha. Lekin ayolga hech qanaqa nima bo'l, gunoh bo'lmaydi. Va in huwa lam yarda, ammo o'zi zulm qilib turib, ayoli kelib qabul qiling, kechiring desa, uni kechirmasa, rozi bo'lmasa, faqat ablagat indalloh uzraha. Allohning huzurida uzrini yetkizgan hisoblanadi.